assalomu alaykum azizlar sizlar bilan bugundan boshlab hujayra organoidlarini o'rganishni boshlaymiz demak bugun ko'rib chiqadigan rejalarimiz quyidagilardan iborat birinchisi hujayra organoidlarining umumiy tuzilishi ikkinchi rejamiz entoplazmatik tor tuzilishi va funksiyasi haqida gaplashib chiqamiz kelinglar azizlar birinchi bo'lib hujayra qanday argonoidlardan tashkil topgan ularning lokalizatsiyasi ya'ni joylash o'rni qanday shular haqida qisqacha gaplashib chiqaylik Xo'p, azizlar mana bu hujayra hisoblansa biz shu hujayrani ko'ndalangga kesganimizda xuddi shunday deyarli shunday e, ko'rinishdagi tasvir ko'rinadi e, bizga ya'ni ayrim -ayr organoidlar kesilgan holda ayrim -ayr organoidlar butun holda ko'rinadi endi kelinglar shu organoidlarni e, ko'rib chiqaylik bir raqam bilan yadrocha tasvirlangan ya'ni yadrocha yadroni ichida bo'ladi yadro esa hujayrani markazda joylashgan bo'ladi ikki hmm? raqam bilan yadro ifodalangan uch raqam bilan ribosoma endi ribosoma ikki xil bo'ladi e, Sitoplazmalarda erkin joylashgan bo'lishi mumkin yoki endoplazmatik to'rga birikkan holda bo'ladi Endi keyingi organoidimiz e, endosoma hmm? endosoma 5 donador endoplazmatik tor bu donador endoplazmatik tur yadro atrofini o'rab oladi hmm? e, yadro bevosita donador endoplazmatik torga o'tib ketadi keyingi tuzilmamiz arganoidimiz golji mana hmm? golji golji apparati keyingisi staskletlar hujayrani shaklini ifodalaydi moddalarni masalan hujayra tashqarisidan hujayra ichiga bo'ylab harakatini ta'minlab beradi va bir qancha vazifalarni bajaradi keyingi organoidimiz silliq entoplazmatik tur bu silliq entoplazmatik tur donador entiplazmatik turning bevosita davomi hisoblanadi va buni yuzasida ribosomalar yo'q shuning uchun u silliq ko'rinadi keyingi tuzilmamiz mitoxondriya u mitaxondriya mana bu mitoxondriyani kesmasi ya'ni o'rtasidan ko'ndalang ko'ndalangga kesganimizda ichi xuddi shunday ko'rinadi kristallari va bu butun mitoxondriyani ko'rinishi endi keyingi organoidimiz vakola mana vakola bu hayvon hujayrasida bo'lmaydi e, o'simlik hujayrasida mavjud bo'ladi keyingi tuzilmamiz sitazol ya'ni stoplazma stoplazma nima sitoplazma e, hujayra ichi suyuqligi deyiladi ya'ni e, sitoplazma boshqa tushuncha sitazol boshqa tushuncha sitoplazma bu e, hujayrani ichi hammasi sitoplazma deyiladi yadrodan tashqari hujayrani ichidagi hamma tuzilmalar yig'indisi sitoplazma deyiladi ya'ni unga e, sitazol kirib ketadi va organoidlar kirib ketadi ya'ni organoidlar va sitazol sitoplazmani hosil qiladi demak sitazol hujayra ichini organoidsiz qismi ya'ni yadroni olamiz organoidlarni olsak qolgan hujayra ichidagi suyuqlik sitazol deyiladi endi keyingi tuzilmamiz lizosoma mana o'n ikkida o'n uchta sentrosoma hujayra markazi mana o'n uch raqam bilan bu juft bo'ladi hujayra markazi va bu e, yadroni bo'linishida ya'ni e, hujayrani ikkiga bo'linishida ahamiyatga ega keyingi tuzilmamiz hujayra membranasi bu hujayra membranasi e, hujayra ichini hujayra tashqarisidan ajratib himoyalab turish vazifasini bajaradi kelinglar azizlar birinchi bo'lib entoplazmatik to'r haqida gaplashamiz mana bu hujayra azizlar hujayra tasviri bu yadrosi va bu endoplazmatik tor shu endoplazmatik to'rni kattalashtirib ko'rganimizda xuddi shunday tasvir hosil bo'ladi endi endoplazmatik tor tashqi ko'rinishiga qarab uni ikki xil turi mavjud bo'ladi birinchisi silliq endoplazmatik tor ikkinchisi donador endoplazmatik tor donador endoplazmatik torni tashqi ko'rinishi donador shaklda bo'ladi shuning uchun nomi donador endoplazmatik to'r deyiladi endi silliq endoplazmatik to'rni tashqi ko'rinishi silliq bo'lganligi uchun silliq endoplazmatik to'r nomini olgan endi donador endoplazmatik to'r nimaga donador deyiladi bular membranasini tashqi yuzasiga ribosomalar yopishib turganligi uchun tashqaridan ko'rilganda tashqi qismi ya'ni yuzasi dona dona bo'lib ko'rinadi ya'ni bu dona shaklini hosil qilishda ribosomalar bularga yordam beradi shuning uchun bularning nomi donador endoplazmatik torlar deyiladi bu ikki turdagi endoplazmatik torni bu rasmimizda ham ko'rishingiz mumkin ya'ni donador endoplazmatik torni tashqi membranasini tashqi qavatiga ribosomalar yopishib turadi silliq endoplazmatik torda esa tashqi membranasini tashqi qavati silliq ko'rinadi shuning uchun silliq endoplazmatik tor deyiladi gol e, endoplazmatik torni asosiy vazifasi oqsillar sintez qilish va bu oqsillarni sintez qilib golji apparatiga e, yetkazib berish ya'ni bunda oqsil sintezlanadi vezikular pufaychalarga o'raladi va golji apparatiga transport qilinadi endi bu golji apparatini ichida oqsillar qayta ishlab modifikatsiya qilinib ya'ni murakkablashtirib yanada vezikularga o'ralib va tashqariga chiqarib tashlanadi endi azizlar bu slaydimizda ko'rinib turibdiki bu yadro yadro hisoblansa bu yadroni membranasi ya yadro ikki qavat membranadan tashkil topgan bo'ladi bu ichki membrana bu tashqi membrana endi slaydda ko'rinyapti e, donador endoplazmatik tor e, yadroni tashqi membranasini uzviy davomi hisoblanyapti hmm? tashqi membranani davomi hisoblanyapti va bu e, membrana kanallariga tashqi qavatdan ribosomalar yopishyapti va yopishib donador endoplazmatik to'rni hosil qiladi endi bu donador endoplazmatik torlar davom etib davom etib sekin e, silliq endoplazmatik torni hosil qiladi ya'ni e, markazdan uzoqlashgan sari markazdan periferiyaga ya'ni yadrodan uzoqlashgan sari e, donador endoplazmatik tor silliq endoplazmatik torga aylanadi endi yana bu rasmda ribosomalarni ko'rishingiz mumkin ribosomalar e, donador endoplazmatik to'rga yopishgan holatda bo'ladi yoki bo'lmasam erkin sitoplazmada joylashgan bo'ladi mana erkin yopishmagan ribosomalar erkin joylashyapti sitoplazmada va donador endoplazmatik to'rga yopishgan holda bo'ladi endi e, sitoplazmada erkin ribosomalar polisomani hosil qiladi bir biri bilan qo'shilib polisomani hosil qiladi mana mana bu joyda ribosomalar erkin ribosomalar siplazmada bir biri bilan qo'lishib qo'shilib polisomani hosil qiladi azizlar bu slaydimizda donador entoplazmatik to'rning asosiy vazifasi hisoblangan oqsillarni sintez bo'lish mexanizmini ko'rib chiqamiz ya'ni bu donador entoplazmatik to'r uni ichi va bu donador entoplazmatik to'rni membranasi va bu sistoplazma tepada stoplazma bular erkin ribosomalar yadrodan sintezlangan dnk sintezlangan matritsali renka keladi u kelishi bilan erkin ribosomalar uni o'ziga yopishtiradi va yopishtirib dastlab signal peptidni sintez qilishni boshlaydi signal peptid signal peptidni sintaz qilishni boshlaydi va bu signal peptidni signal recognition particle qisqartmasi srp ya'ni signali peptidni taniydigan mana signal peptidni taniydigan qism degan ma'noni bildiradi bu oqsil shu oqsil kelib signal peptidni o'ziga bog'lab oladi tanib turib mana bog'lab oladi va bu e, signal peptidni o'ziga bog'lashi bilan translatsiya to'xtab turadi ya'ni oqsil sintezi to'xtab turadi mana shu joyda signal peptid sintezi bo'ldi va buni davomi sintezlanmay turadi sababi bu signal peptidni srp ya'ni signal recognition partikle o'ziga bog'lab olgan va bu translatsiyani to'xtatib turadi vaqtinchaga endi keladi ribosoma shu erkin ribosoma kelib endoplazmatik to'rni membranasida joylashgan srp rp retseptorga s bog'lanadi Hmm? signal recognition partiklni retseptoriga e, bog'lanadi SRP bog'lanadi va bog'lanishi bilan mana bu 4 jarayonda bog'lanishi bilan ikkita GTP, e, ya'ni guanazin tri fosfat sarflanadi ya'ni e, energiya sarflanadi va bu energiya translokon e, transportyor oqsil ya'ni e, transmembrana oqsil bu integral oqsil ya'ni e, e, kanal vazifasini bajaradigan translokon oqsilni ochilishiga sabab bo'ladi va bu translokon e, protein ochilganda bu dastlabki qismiga signal peptid bog'lanadi endi shu joyda signal peptid bog'landi bog'lanishi bilan translatsiya davom etadi esinglarda bo'lsa mana bu e, yerda signal peptidni signal recognition partikle o'ziga bog'laganda translatsi translatsiya to'xtagan edi endi translatsiyani davom etishi mana shu joyda bo'ladi translatsiya davom etyapti va translyatsiya tugashi bilan ya'ni oqsil sintez bo'lishi to'xtagandan keyin signal peptidaza degan ferment signal peptidaza degan fermentimiz shu signal peptid bog'langan qismni uzadi bog'langan qism uziladi yani signal peptid va proteinga ajratadi mana signal peptid bu sintezlangan oqsil ya'ni donrentiplazmatik to'rda oqsil biosintezi xuddi shunday mexanizmda ketadi oqsil sintezi to'liq tugagandan keyin translokon protein yopiladi va ribosomalar o, bir biridan ajralib yana sitoplazmada erkin holda yuradi bu sintezlangan protein oqsil bu sintezlangan protein goljiga boradi vezikulaga o'ralib goldiga boradi va hujayradan tashqariga chiqariladi ya'ni egzostoz qilinadi kilglar donador endoplazmatik turni vazifalarini ko'rib chiqamiz donador endoplazmatik tor sekretor oqsillarni sayti hisoblanadi ya'ni sekretsiya qilinadigan har qanday oqsillar hujayra ichidan hujayra tashqarisiga chiqariladigan oqsillar donador entoplazmatik to'rda sintez qilinadi donador entoplazmatik turni ham asosiy vazifasi bu oqsillarni sintez qilish hisoblanadi bundan tashqari arganoidlar ichidagi oqsillar ham donador entoplazmatik torda sintez qilinadi ya'ni asosiy vazifasi n bog'liq glikozillanish jarayoni sodir bo'ladi ya'ni oqsil tarkibidagi azotga uglevod bog'lanadi azotga uglevod bog'langanligi uchun n bog'liq glikozillanish glikozillanish bu uglevod qo'shish bu azotga bog'lanyapti shuning uchun n bog'liq yoki azotga bog'langan glikozilanish desak ham bo'ladi xulosa qiladigan bo'lsak donodir entoplazmatik turni asosiy vazifasi oqsillarni sintez qilish hisoblanadi donodor entoplazmatik tur kuchli rivojlangan hujayralar bular shilliq ishlab chiqaradigan goblet hujayralari goblet sells antitela sintez qiladigan plazma hujayrasi b limfatsit plazma hujayrasiga aylanadi plazma hujayrasi antitela ishlab chiqaradi shu plazma hujayrasida ya'ni aktivlangan b limfatsit hujayrasida donador entoplazmatik tor kuchli rivojlangan bo'ladi bundan tashqari neyron hujayrasida ham donador entoplazmatik tor kuchli rivojlangan bo'ladi va nisl tanasini hosil qiladi endi kelinglar silliq entoplazmatik torni vazifalarini ko'rib chiqamiz silliq entoplazmatik torda steroid moddalarni sintez amalga oshadi dorilarni zararsizlanishi ham silliq entoplazmatik torda amalga oshadi va asosiy hayot ma'lumotlaridan biri bu glukoza olti fosfataza fermenti silliq entoplazmatik turda joylashadi bu ferment nima qiladi glukoza olti fosfatdan glukoza va fosfat kislota hosil qiladi organizmimizda bu jarayon ochlik fazasida amalga oshadi ya'ni biz och qolganimizda jigardagi glikogen zaxirasi parchalanadi va glukoza hosil qiladi shu jarayonni oxirgi reaksiyasida glyukoza olti fosfatazi fermenti qatnashadi bu fermentni lokalizatsiyasi joylashgan joyi silliq entoplazmatik to'rda ekan endi kelinglar silliq entoplazmatik to'r kuchli rivojlangan organlarni ko'rib chiqamiz bularda birinchisi jigar bilamiz jigar zaharli moddalarni dorilarni zararsizlantirishda qatnashadi xuddi o'sha jarayon silliq entoplazmatik to'rda amalga oshadi shuning uchun jigarda ushbu organoid kuchli rivojlangan bo'lishi kerak undan keyingisi buyrak usti bezi buyrak usti bezini po'stloq qavatidagi hujayralarda silliq entoplazmatik to'r kuchli rivojlangan bo'ladi chunki bu joyda steroidlar sintez amalga oshadi bundan tashqari urug'don va tuxumdonda ham steroid moddalarini sintezi amalga oshganligi sababli ularda ham silliq entoplazmatik to'r kuchli rivojlangan bo'ladi sizlar bilan ushbu video darsimizda gaplashadigan asosiy ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun katta rahmat keyingi video darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar